Kerak, И давление normaga tushgandan keyin сахар ham asta sekin normaga tushyapti. И endi mana bo'rtib turgan joylari, tovonimizni xitoyliklar ikkinchi yuragimiz deydi. Bu bo'rtib turgan joylari bizni акупунктурный точка miz, нервный окончания miz, har bitta organimizni массажный точка lari bor. Массажный точка larni mana yurgan paytingizda shu siz o'zingiz массажный точка laringizga ta'sir qilasiz. Bu ham sizni vazningizni, tovoningizni to'g'ri taqsimlab beradi, ham bir vaqtni o'zida endi tasavvur qiling, bir xitoy yigit sizni tovoningizni massaj qilib beradi kuni bilan. Vau, чётко. Kechkada. И mana kiyib yurasiz, tovoningizda ichki organlaringizni massaj qilasiz, ichki organlaringizga impuls beriladi shu nerv окончания lari bilan, и ichki organlaringiz yaxshi ishlab boshlaydi. И bu коррекционный стелька полностью omurtqa pog'onangizni, skeletingizni to'g'irlab bergandan keyin опущенный матка joyiga kelyapti, chunki butun organlarimiz joylashgan qovurg'a и omurtqalarimizga, и опущенный этот почки ham joyiga kelyapti. И buni kiyib yurgan paytingizda sizda mana bu oyog'ingizda tuz bor, tizzangizda tuz bor deydiku, mana bu doktorlarga borgan, почка ngizda tuz bor. Buni muntazam kiyib yurgan paytingizda tuz mana shu yerga oppoq bo'lib tushadi. Tozalaysiz, yuvasiz, kiyasiz. И endi masalan bu yo'g'on ichagingizni точка si dedik a, buni kiyib yuribsiz, siz massaj qilib yuribsiz ichki organlaringizni. Kimda запор bo'lsa, ichingiz yaxshi ketib boshlaydi. Kim hali yosh, lekin уже hayz to'xtagan, ранний этот климакс boshlangan, ular buni kiyib yurgan paytda u qayz kelib boshlagan. И женский organlari yaxshi ishlamayapti, oshqozon yaxshi ishlamayapti, bu impuls berib turgan paytda u organlaringiz yaxshi ishlab boshlaydi.